Assalomu alaykum, hurmatli video kuzatuvchilari. Bugungi video sarlavhasidan bilganingizdek, sizlar bilan Toshkent Davlat Pedagogik Universiteti haqida gaplashamiz. Demak, sizlarga qiziqarli ma'lumotlar hamda universitet haqida batafsil kerakli maslahatlar, o'tish ballari haqida bugungi videoda gaplashib o'tamiz do'stlar. Demak, Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogik Universitetining rasmiy tdpu.uz saytidagi rasmiy sahifasidamiz, internet domenida. Demak, bu yerda ko'rishingiz mumkin, hozir tanishib chiqdim. Yaxshigina ma'lumotlar keltirib o'tilgan, kerakli ma'lumotlar. Jumladan ko'rishimiz mumkin. Qo'shimcha tarzda bu yerda oliy ta'lim muassasasining universitet haqida, demak, nomidan ham bilinib turibdi, pedagogik sohaga asoslangan, demak, talabalarni, ya'ni mutaxassislarni yetishtirib chiqadi. Maqsadi ham shu bo'lsin. Mana bu yerga e'tiboringizni qaratishni so'rab qolardim. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, 14 ta fakultetdan iborat oliy ta'lim muassasasi. Kafedralari soni 52 ta. Bu yaxshigina ko'p son. Bo'lim va markazlar 40 ta ekan. Talabalar soni ayni vaqtda, ya'ni 2024 yilgi ma'lumotlarga ko'ra 24,338 tani tashkil etar ekan. Bu O'zbekistondagi joylashgan oliy ta'lim muassasalarining eng ko'p, demak, talabalar mavjud oliy ta'lim muassasalaridan biri hisoblanadi. Demak, baribir O'zbekistonda million universitetga teng kelmaydi talabalar soni bo'yicha. Adashmasam, oxirgi ma'lumotlarga ko'ra 40 mingga yaqin talabalar u yerda tahsil oladi, ya'ni million universitetda. Demak, 24338 nafardan yigitlar soni 5649 nafarni, qizlar soni 18689 nafarni tashkil etardi. Qariyb 3,5 barobar ko'p. Albatta, pedagogik sohada ayollarning, demak, faoliyati o'rinli albatta. Undan tashqari universitet juda ko'p, yuqorida ko'rdik, ko'pgina yo'nalishlar va fakultetlarni o'z ichida qamrab olgan. Demak, xodimlar soni va qo'shimcha professor o'qituvchilarni sonlari keltirib o'tilgan. Bu yerda bemalol o'zingiz saytga tashrif buyurib tanishib chiqishingiz mumkin. Bu yerda yana bir foydali ma'lumotlardan biri talabalar to'g'risida, ya'ni 35% talabalarga moliyaviy yordam berilar ekan va 56% talabalar, ya'ni talaba o'qituvchilar, ya'ni siz bir vaqtda talaba bo'lib oliy ta'lim muassasasining qaysidir bakalavr kursida tahsil olasiz hamda o'qituvchilik faoliyatini amalga oshirasiz. Mana shu ko'rsatkich bo'yicha ham yaxshi ko'rsatkichga ega ekan, ya'ni talabalarning yarmidan ko'pi faoliyat yuritar ekan. Demak, bitiruvdan keyin 1 yil ichida ishga joylashish koeffitsienti bo'yicha 91% natijani ko'rsatgan. Bu qanchalik to'g'ri bilmadim, lekin agar rost bo'lgan holatda bu juda yaxshi ko'rsatkichlardan biri do'stlar. Demak, TDPU saytidagi, ya'ni Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogik Universitetidagi eng foydali saytdagi eng foydali ma'lumotlar shulardan iborat edi. Endi sizlar bilan boshqa bir sayt manbalariga asoslangan holatda bu oliy ta'lim muassasasidagi yo'nalishlarni ballari haqida ko'rib chiqamiz. Yuqorida ko'rib turibsiz, 2023 yilgi o'quv yili uchun kunduzgi ta'lim bo'yicha o'zbek tilidagi yo'nalishlar bo'yicha ballarni ko'rib chiqamiz do'stlar. Demak, bu yerda batafsil birma-bir to'xtalib o'tishni boshlaymiz. Biologiya, demak, kvotalar soni 35 tadan 15 tasi grant ajratiladi hamda grant uchun 142,3 ball, kontrakt uchun esa 133,1 ballni tashkil etadi. Boshlang'ich ta'lim 50 ta kvota, shuning 10 tasi grant va ular uchun 153,5 ballni tashkil etadi. 40 ta kontrakt uchun esa 124,9 ballni. Chaqiriqgacha harbiy ta'lim 75 ta kvota, 10 ta grant uchun 95,9 ball hamda 65 ta kontrakt uchun 69,3 ball. Ballar juda ham past ekan bu yo'nalishda. Fizika va astronomiya 55 ta kvota, 20 ta grant uchun 124,8 ball, 35 ta shartnoma uchun 82,9 ballni tashkil etadi. Geografiya va iqtisodiy bilim asoslari 35 ta kvota, 15 ta grant uchun 119,4 ball, 20 ta shartnoma uchun 87,2 ballni tashkil etadi. Jismoniy madaniyat, ya'ni jismoniy tarbiya maktabda o'tiladigan bu yo'nalish uchun esa 35 ta kvota mavjud va uning 5 ta grant uchun 157,2 ballni va 30 ta shartnomasi uchun 137,4 ballni tashkil etadi. Jismoniy madaniyat xotin-qizlar uchun sport yo'nalishi bo'yicha shunda
15'te kuvvet ajratilgan hamda 5'te grant uchun 146 tonda 4 ball hamda 10'ta shartnoma uchun 90 tonda 9 ballni tashkil etadi. Kimyo o'zbek tilida 60'ta kuvvati mavjud hamda 20'ta grant uchun 92,3 ball 40'ta shartnomasi uchun 70,5 ballni tashkil etadi. Maktabgacha ta'lim 20'ta grant uchun 119 ball 55'te shartnomasi uchun 91,3 ballni. Maktabgacha ta'lim psixologiyasi va pedagogikasi 15'te grant uchun 112,6 ball hamda 35'te shartnomasi uchun 87,6 ballni tashkil etarkan. Matematika va informatika 35'te grant uchun 151,9 ball 40'te shartnoma uchun 119,6 ball. Demek ki maxsus pedagogika, logopediya 50'te kvota tashkil etilgan bo'lsa, shuni 20'te grant uchun 148,8 ball, 30'te shartnoma uchun 114,9 ballni tashkil etadi. Maxsus pedagogika, oligofrenopedagogika. Demek 25'te kvota bor, shuning 10'te grant uchun 123'ni tashkil etarkan, hamda 15'te shartnoma uchun 104,9 ballni tashkil etadi. Maxsus pedagogika, surdopedagogika. 50'te kvota ajratilgan, 20'te grant uchun 130,2 ball, 30'te shartnoma uchun 99,6 ballni tashkil etarkan. Surdo tarjimonlik faoliyati 45'te kvota, shuning 5'te grant uchun 110,4 ball, hamda 40'te shartnoma uchun 70 ballni tashkil etar ekan. Bu yerda bir narsaga to'xtalib o'tishni ma'qul ko'rdim. Logopediya bilmadim qanaqa yo'nalish, lekin surdo pedagogika mana turli xil televideniyada axborot vaqtida, demak karlar uchun o'sha translyatsiya qilib turadiganlar, adashmasam mana shu yo'nalishlar shularga oid bu ma'lumot o'rnida edi. Demak, maxsus pedagogika surdo tarjimonlik faoliyati oila a'zolaridan biri kar va soqov bo'lgan abituriyentlar uchun deyilgan. Demak, surdo tarjimonlik faoliyati. Ha, bu tushunarli, tushunarli. Qarang, bu yerda nima ko'zda tutilmoqda? Endi hech kimga xudo ko'rsatmasa, agar oila a'zolaringizda qanaqadir kar yoki soqov bo'ladigan bo'lsa, siz bilasiz, unga o'sha yoshlikdan nimalarnidir tushuntirib, u bilan bemalol gaplasha olasiz. O'shanaqa abituriyentlar uchun bu yerda 5ta kvota ajratilgan ekan. Demak, ular 122,2 ball bilan grant asosida o'qishga muvaffaq bo'lgan. Milliy g'oya va ma'naviyat asoslari va huquq ta'limi. Bu yo'nalishda aniq esimda qaysidir yili tarix ingliz tili yo'nalishi huquq ingliz tili yo'nalishiga almashtirilgan vaqtda tarix yanada kamaygan bir vaqtda tarix va ona tili adabiyotdan o'qib faqatgina mana shu milliy g'oya yo'nalishiga topshirish mumkin edi va bu yo'nalishga 25'te grant ajratilgan bo'lib kvota ajratilgan bo'lib, shuning 5tasi 161,4 ball bilan grant o'qiyapti, 118,3 ball bilan 20tasi shartnomada o'qiyapti degan. Musiqa ta'limi 50'te kvota 154,7 ball grantlar uchun 118,1 ball shartnoma uchun. O'zbek tili va adabiyoti, demak bu yerda ko'rishingiz mumkin 60'te 70'te kvota bor, shuning 15tasi 147,1 ball bilan grant o'qiyapti, 125,8 ball bilan shartnomada. Pedagogika, demak bu yerda 25'te kvota bor, 8'te grant 153,8, 17'te shartnoma 115,4. Professional ta'lim, axborot tizimlari va texnologiyalari 35'te kvota, 7'te grant 123,9 ball, 28'te shartnoma 92,7 ball. Professional ta'lim texnologik mashinalar va jihozlar bo'yicha 25'te kvota, 5'te grant 106 ball bilan 66,2 ball, 20'te shartnoma bilan. Professional ta'lim yengil sanoat buyumlari konstruksiyasini ishlab chiqarish va texnologiyasi. Bu yerda 25'te kvota, 5'te grant 74,6 ball, 20'te kvota 61,7 ball. Psixologiya, amaliy psixologiya, biologiya va ona tilidan test topshiriladi. 100'te kvota ajratilgan, 123,6 ball, 30'te grant uchun 94,4 ball, 70'te shartnoma uchun. Tarix, demak
tarixda 35 ta kvota, 10 ta grant, 168 bilan 25 ta shartnoma, 145,7 ball bilan. Tasviriy san'at va muhandislik grafikasi 50 ta grant, 50 ta kvota, 145,4 ball bilan 10 ta grant, 107 ball bilan 40 ta shartnoma. Texnologik ta'lim 50 ta kvota, 84,3 ball, 10 ta grant uchun 67,2 ball, 40 ta shartnoma uchun. Xorijiy til va adabiyot, ingliz tili bo'yicha 75 ta kvota, 173,1 ball, 20 ta grant uchun 158,1 ball, 55 ta shartnoma uchun. Xorijiy til va adabiyoti, nemis tili bo'yicha 25 ta kvota bo'lsa, shuning 10 tasi 82,2 ball bilan grantga o'qiyapti, 57,1 ball bilan 15 tasi demak shartnoma asosida tahsil olyapti. Demak bu yerda nega aynan ingliz tili baland, nemis tili past degan savol tug'ilishi mumkin. Bunga asosiy sabab ingliz tiliga bo'lgan ishtiyoq hamda unga bo'lgan talab yuqoriligi hamda nemis tili ham hozirgi kunda anchagina faollashmoqda va bunga xabaringiz bor, eng past ballardan biri ekan. Bu men uchun bir qiziq fakt. Endi xabaringiz bor deya nimani nazarda tutmoqdaman shu kunlarda. Demak, Germaniyada ish stavkalarining paydo bo'lishi o'zbek migrantlar uchun va til bilish darajasi taklifi bo'yicha mana shu ballar endi o'zgarishi mumkin 2024-yilda bo'lsa. Mana shu ma'lumotlar bilan bugungi videoni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Video foydali bo'lgan bo'lsa, biz bundan bag'oyatda xursandmiz. Sizlar ham bizni xursand qilish uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like tugmasini bosib qo'ying. Demak, barchani keyingi videolarda ko'rishguncha, hammangizga talabalik muyassar bo'lsin.